Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti rahbarligida davlat xizmatini isloh qilish va boshqaruvda natijadorlikni oshirish chora-tadbirlari yuzasidan kengaytirilgan tarzda o'tkazilgan video selektor yig'ilishida davlat idoralarida mahalladan respublikagacha tamoyil asosida kadrlarni o'stirish tizimini joriy qilish zarurligi ta'kidlanib, bunda tuman yoki shahar darajasidagi rahbarlik uchun salohiyatli kadrlar rezervini shakllantirish belgilangan. Prezident huzuridagi davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi, Mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi, Yoshlar ishlari agentligi hamda mahalliy hokimliklar bilan hamkorlikda salohiyatli kadrlar rezervini shakllantirish bo'yicha topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida mahallalardagi hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari va xotin-qizlar faollari orasidan 1000 nafari saralab olindi. Saralab olish jarayoni, faoliyatni o'rganish, mahalla aholisidan kelib tushgan murojaatlarning ijobiy hal etilganligi, intellektual salohiyatni aniqlashga qaratilgan test sinovi hamda suhbat bosqichlarini o'z ichiga oldi. Buning natijasida jami 741 nafar hokim yordamchisi, 197 nafar yoshlar yetakchisi va 62 nafar xotin-qizlar faoli saralab olindi. Nomzodlarning kompetensiyalarini rivojlantirish, ular orasidan eng munosiblarini yuqori lavozimlarga tavsiya etish maqsadida agentlik tomonidan nomzodlarning 1 yilga mo'ljallangan shaxsiy rivojlanish rejasi ishlab chiqildi. Masofaviy ta'lim platformasi orqali turli sohalar bo'yicha malakasi oshirildi. Mahalliy hokimliklar bilan hamkorlikda reja jadval ishlab chiqilib, ularning stajirovka o'tashi ta'minlandi. Nomzodlarning ma'lumotlar bazasini to'liq shakllantirish, ularning reytingini yuritish maqsadida zaxira.argos.uz raqamli platformasi ishga tushirildi. Ushbu dastur orqali shaxsiy rivojlanish rejasining bajarilishi, masofaviy malaka oshirish kursi, stajirovka va dublyorlik natijalaridan kelib chiqib, nomzodlarning reyting ko'rsatkichlari shakllantirilib borilmoqda. Eng yuqori ko'rsatkichlarni qayd qilgan nomzodlar xorijiy malaka oshirish dasturlari va stajirovkalarga yuborilib, rahbarlik lavozimlariga tavsiya etilmoqda. O'tgan davr ichida mehnat faoliyatida ijobiy yutuqlarga erishgan salohiyatli kadrlar rezervidagi nomzodlarning 239 nafari turli darajadagi rahbarlik lavozimlariga tayinlandi. Agentlik faoliyatiga oid xabarlar, yangiliklar bilan agentlikning argos.uz rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali kuzatib borishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.